Salom hammaga. Bugun sizlar uchun zo'r mod topib qo'yganman. Bu modda har xil sehrlarni kuchaytirilgan narsasi darajasi bo'ladi. Bunda masalan looting sehri bor. Looting sehri 3-darajagacha bo'ladi. Moblardan tushgan predmetlarni ko'paytirib beradi. Bu mod bilan esa 10-darajasini ham ola olasiz. 10 darajasini olish uchun inventaringizdagi kitoblarni kuchaytirilgan versiyasi qo'shiladi inventaringiz uchun. Masalan, netherite qilichga hozir looting x ni qo'shib ko'ramiz. Looting x ni qo'shganimizdan keyin hozir zombini o'ldirib ko'ramiz. Zombi o'ldirganimizdan so'ng bizga oddiy standart qilichda bitta yoki ikkita narsa zombi terisi beradi. Bu looting x bilan esa hozirda qaraymiz. Hozir 10 bitta. Bu mod mening Telegram kanalimda bo'ladi. YouTube kanalimda agarda 10 ta dona obunachi bo'lsa, qanunda modni olish uchun Telegram kanalim oldin YouTube kanalimga, keyin Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'ying.